Travers baribir boshqachada. Cherigi yetmaydi baribir. 318 ta ot kuchi bor. 3.6 litrli атмосферный dvigatel. Bunda bo'lsa 245 ta ot kuchi bor. 2 turbo. Eh, слабый yu. Bir ko'raylikmi? Ketdik. Nima bo'ldi endi? Necha bo'ldi? Men yutdim. Qanday siz yutasiz, necha bo'ldi-yu? Do'stlar, o'zlaring yozib qoldiringlar, men yutdim-u. Yuring, undan ko'ra ikkinchi raz bosishib ko'ramiz. A ketdik, hayda. Hop, yutdingiz. Bo'ldi, ortiqcha gap kerak emas. Lekin Chery'ni vidi zo'r ekan. Sportivniy ko'rinish, удвоенный выхлоп. Narxi qancha o'zi? 480 million 900 ming. Narxiga вообще zo'r. Do'stlar, hammaga rahmat. Bizni kuzatishda davom eting, like bosing.